Avvalroq turli maqsadlarda Xitoyda safarda bo'lgan jami 584 nafar o'zbekistonlik joriy yilning 4-6 fevral kunlari 3 charter reys orqali mamlakatga olib kelingani haqida xabar bergan edik. Ularning 459 nafari erkak va 125 nafari xotin-qizlardir. Bugun 18 fevral kuni Boston sanatoriyasida joylashtirilgan 295 nafar fuqaroni karantin muddati yakuniga yetishi munosabati bilan ular uyiga kuzatildi. Mani bu yerda qizim Yakubova Karina Xanjou shahrida o'qiyapti, 2-kurs talabasi. Hamma ota-onalar nomidan aytaman, xursandmiz juda ham. Kattakon rahmat bizam bolalarimizdan qaytarib olib kelishgani uchun. Juda siqilganmiz, juda stressga tushib qoldik bu ahvoldan, lekin olib kelishgandan keyin o'zimizga kelib qoldik. Bolalardan xabar oldik, 2 hafta juda ham yaxshi usloviyada bo'lishdi. Medpersonallarga rahmat. Aviakompaniyaga rahmat, MIT xodimlariga rahmat, bizani prezidentimizga rahmat, bolalarimizni olib kelganiga, ular sog'-salomat kelgani uchun kattakon rahmat. Shu o'rinda qayd etish kerakki, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyasiga asosan koronavirus inkubatsiyasi davrini hisobga olgan holda Xitoydan olib kelingan fuqarolar 14 kun davomida xalqaro sanitariya epidemiologiya talablari asosida qat'iy karantin holatida saqlandi. Shu davr yakuniga yetgunga qadar tibbiy kuzatuv va maxsus laboratoriya tekshiruvlari to'liq xalqaro standartlar bo'yicha olib borildi. Boshida panika bo'lmadi hech kimda. Hamma spokoyno yurdi. Bizani shaharda unaqa kuchaymadi u. Lekin oxirga kelib kuchayishni boshladi. Keyin mana xabarlar chiqdi. Vatanimiz bizga yordam berib olib ketadigan bo'ldi. Reys organizatsiya qilib bersa, Chartani Pekindan o'shanga bordi, keldi. Mana hammasi yaxshi, Xudoga shukr. 14 kun davomida to'rsaysam 4 kitob o'qidim. Faqatgina hayotdan zavq oldik. Mindan ming rahmat telefonimizni olib qo'yishganiga. Men shunga xursand bo'ldim. Chunki 6-7 yildan beri tinmasdan telefon yoningizda bo'lsa, baribir zarari bordi. 14 kun hayot haqida o'ylab ozgina dam oldik. Prosedura bitta shu, har doim har kuni 3 mahal tekshiriladi, temperatura tekshiriladi, tomoq tekshiriladi. 2 marta analiz topshirdik. O'sha televizorda nima deyishgan bo'lsa o'sha. Karantinda bo'lgan fuqarolar 1-chi kun va inkubatsiya davrining tugashi bilan, ya'ni 2 marta koronavirus infeksiyasi bor yo'qligini aniqlash bo'yicha virusologik laboratoriya tekshiruvlaridan o'tkazildi. Tahlil natijalari biror fuqaroda ham koronavirus infeksiyasi yo'qligini aniqlab berdi. Xitoyi Liaoning provinsiyasi Dalian texnologiya universitetida 2-chi bosqich doktorantuman. Qurilish materiallari bo'yicha o'sha yerda 2 yildan beri tahsil olaman. Bu koronavirusi to'g'risi biz ham kutmagandik, to'satdan paydo bo'lib qoldi. U yoqda o'qish davrida ta'til vaqtiga chiqqandik. O'zi uyga ketishni rejalashtirgandik fevral oyiga. Fevral oyining 11-chisiga uyga qaytishni rejalashtirgandik. Lekin hammasi mana 4-fevraldan hamma reyslar qoldirildi. Shunda biz ham ozgina xavotirga tushdik. Shu uyga qayta olmaymizmi, nima qilamiz? Chunki charter reys haqida hali gap bo'lmagandi. Va nimasi bo'ladi? To'g'risi bu yoqqa qaytishdan oldin o'zimizda ham xavotir bor edi. O'sha yerda Xitoylar bilan muloqotda bo'lganmiz. Bizga ham kasallik o'tganmi, o'tmaganmi to'g'risi bilmasdik-da. Shu charter reysni O'zbekiston e'lon qilishgandan keyin shu Xitoydagi talabalarni olib kelish to'g'risida e'lon qilishdi. Biz bundan juda ham xursand bo'ldik. U yerda juda ham ko'pchilik talabalar bor edi. 300dan oshiq talabalar bor edi. Keyin hamma samolyotga sig'adi, sig'maydi degan savollar ham bo'ldi. Shunda biz qolib ketamizmi, ketolmasdan yana bir kun aeroportda qolsa, yana boshqa Xitoylar bilan muloqotda bo'lib qolishimiz mumkin. Baribir yana ham xavotirimiz kuchaydi-da. Shunda qilib o'zimiz baribir harakat qilishdi, hammamiz olib ketishga keldik. Kelganimizdan keyin bu odam juda chiroyli kutib olishdi. Biz to'g'risi kutmagandik. Hamma xodimlar maxsus kiyimlarda, hammalari kutib olishdi. Va bu yoqqa Boston sanatoriyasiga olib kelishdi va doimiy nazorat qilib borishdi. Ertalab, kechqurun tibbiy ko'rik bo'ladi. 2 marta bizdan analiz olishdi. Xudoga shukr, yaxshi chiqdik hammamiz. Mana bugun 14 kun davomida hammasi yaxshi o'tdi. Bugun Xudo xolasa uyimizga qaytyapmiz, oilamiz bag'riga.
Barcha muassasalarda yuqumli kasalliklar bo'yicha malakali virusolog, epidemiolog va boshqa yetakchi shifokor mutaxassislar ish olib borishdi. Ular karantin muassasasida belgilangan muddat yakuniga yetgunga qadar faoliyat yuritishdi. Shuningdek, fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash va jamoat tartibini saqlash maqsadida ichki ishlar organlari, Milliy gvardiya xodimlari jalb etilib, ular alohida binolarga joylashtirildi. Mana shu kuzatuvni boshida hamda oxirida 2 marta virusologik tahlil natijalari bo'yicha aniqlangan natijalarga ko'ra o'sha Xitoydan olib kelingan fuqarolarimiz o'rtasida koronavirus infeksiyasi aniqlanmadi. Bugungi kunda davlat chegaralarida xalqaro aeroportlardan kirib kelayotgan barcha chet ellik fuqarolar, O'zbekiston fuqarolari, ayniqsa Xitoy davlatida bo'lib qaytayotgan fuqarolarni 14 kun mobaynida tibbiy ko'rigini, tibbiy kuzatuv ostida tadbirlarni biz davom ettiryapmiz. Bu vaziyat dunyo bo'yicha barqarorlashgunga qadar bu tadbirlarni davom ettirishimiz kerak bo'ladi. Uni davom ettiramiz. Buning uchun bizi mutaxassislarimiz yetarlicha bilim salohiyatga, imkoniyatlarga egamiz. O'zbekiston biz virusi! Navoiy viloyati Zarafshon shahrida yashayman. Xitoyning Jiangxi provinsiyasi Nanchang shahrida o'qiyman. Xitoyda birdan koronavirus tarqalib qoldi. Barcha fuqarolar, talabalar sarosimaga, vahimaga tushib qoldi. Lekin o'ylab qaraganda hech qanday vahimaga hojat yo'q edi, chunki barcha ehtiyot choralari ko'rilganda kasallik oldi olinardi va hech qanday kasallikka chalinish mumkin emas edi. Garchi shunday bo'lsa-da, biz uydagilar bilan aloqaga chiqdik. Oilamiz bizni yoniga chaqirib olishdi, uyga qaytishga majbur bo'ldik. Shu tufayli vatanga qaytish uchun yo'lga chiqdik. Har xil gaplar tarqaldi. O'zbekistonga kirish mumkin emas. Kasallik oldi olinish uchun boshqa davlatlar ham yo'lni yopdi. Endi hech kim chiqarilmaydi mamlakatdan, ammo Xitoyda qolib ketadigan xabarlar tarqaldi. Lekin bularni asossiz deyish mumkin, chunki mana biz vatanga qaytib turibmiz. Bu sanatoriyada ham barcha shart-sharoitlar yaxshi edi. Umuman bizda muammolar yo'q. Issiq suv, sovuq suv, yeb ichishda barcha vitaminga boy oziq-ovqatlar hammasi mavjud. Garchi mobil aloqa vositalari olib qo'yilgan bo'lsa ham, sanatoriyaning o'zida uydagilar bilan aloqa qilish uchun 24 soat davomida telefonlar ishlab turgan edi. Biz uydagilar bilan bemalol aloqaga chiqqan edik. Ertangidan karantin muddati yakuniga yetishi munosabati bilan boshqa tibbiy muassasalardagi Xitoydan olib kelingan fuqarolarimiz ham o'z uylariga kuzatiladi.